Qalb kaliti muallif Hayotxon Qurbonova. Beamr tikan kirmas. Har bir ish Allohdan, uning amrisiz tikan ham kirmaydi. Alloh biron bir ishni besabab qilmaydi degan naqllarni ko'p eshitamiz. Parvardigor olamning ulug'ligiga tahsin o'qiymiz, lekin hayot sinovlariga duch kelganimizda isyon ko'taramiz. Har bir ish Allohdanligiga, u bilguvchiligiga, shu boshga tushgan mushkulot ham besabab emasligiga ishonmay qolamiz. Tilda musulmonman deymiz u gumrohlarcha yashaymiz. Bu gaplarni to'qiyotganim yo'q aslo. Hayotdan shu ulkan va ulug' maktabdan olmoqchiman. Ruhiy tushkunlikka tushib, shifokorlarning muolajalari kor qilmay qo'ygan bir bemor yigit mendan ruhshunos sifatida yo'l-yo'riq berishimni so'rab keldi. Yoshi 30lardan o'tgan bu yigit oliy ma'lumotli, did bilan kiyingan, saxt sumbati to'kis hayotdan darak berib turibdi. Qo'ldagi shifokor tashxisiga chuqur depressiya, boshlang'ich suitsid, ya'ni joniga qasd qilish holati deb yozilgan. Beixtiyor yurakni dahshat chulg'aydi. Sho'rlikni nima shu holatga soldi ekan deya o'ylaysan. Sekin asta suhbat boshlandi. Bemor dim, yuragini ochishga shoshilmaydi. Unga ibrat bo'lsin deya hayotimning eng og'ir kunlardan so'zlayman. O'sha paytdagi boshimga tushgan qiyinchiliklar sababini aytaman. Kibrimni olish uchun Alloh tuhmat sinovini, yetishmovchilik sinovini berganligini, o'zimni taslim qilib kibrimni olgandan so'ng qiyinchiliklar ari boshlaganini gapirdim. Ibrat asqotdi. Bemor boshiga tushgan sinov menikiga o'xshab ketishini aytib so'z boshladi. Obro'yit borli, taniqli olamlarning farzandi ekan. Ismi ham Hamidjon, Allohga hamd aytuvchi degan ma'noni anglatadi. Oliygohni tamomlab uylanibdi. Katta bir korxonaga bosh bo'libdi. Otasining yordamida xususiy firma ham ochibdi. Qo'lida katta mablag' to'plangan yigit hayotini kayfu safolarda o'tkaza boshlabdi. Do'stlar o'zi aytgandek ham tavoqlari ko'payibdi. Yengil ayollar atrofida girdi kepalak. Uning soyasiga salom beruvchilar sanog'i ortibdi. Lekin chin do'stlardan, nasihat kuylari ota-onadan, oilasidan sekin-sekin uzoqlashibdi. Ko'zi ko'r, dil quloqi kar. Bu kayf safo uzoqqa cho'zilmabdi. Bir ikkita ish bilan, uchar savdogarlar bilan tuzgan savdo kelishuvlari puchga chiqibdi. Bor budidan ayrilibdi, davlatdan qarz bo'lib qolibdi. Do'stlari yu gumashtalari bir zumda tum tariqay bo'lib ketishibdi. Do'stingman deya ko'kragiga urgan boyvachcha akaxonlarning eshigi uning uchun yopilibdi. Yigit kishi uncha-munchaga ko'z yosh to'kmaydi, lekin u alamdan yig'lab yubordi. Biroz sukutdan so'ng men so'z boshladim. Hamidjon, keling endi shu kunlar sababini qidiraylik. Siz natijani ko'ryapsiz, lekin shu holatning sababi ham bor-ku. Alloh bir ishni besabab qilmas. Avvalo o'zingizdan nega bu sinov keldi deb so'rang, so'ng yechimini topamiz. O'zingiz aytmoqchi ismingiz Allohga hamd aytuvchi ma'nosini anglatadi. Bobokalonlaringiz ulug' ulamolar ekan, shularga loyiq bo'lish uchun nima qildingiz? Qur'oni Karimning 17-chi Al-Isro surasida har bir musulmonning Alloh oldidagi vazifalari bor. Kibr qilma, zino qilma, ota-onaga xizmat qil, isrofgarchilik qilma. Siz shu joningiz, qalbingiz vazifalarini bajarmay, uning oldida qarzga botibsiz. Alloh ham sizga shuni eslatish uchun qarzdorlik, xo'rlik sinovini yuboribdi. Ey o'g'lon, u jismingizniki o'ldirarsiz, lekin joningiz o'lmaydi. Uning qarzlarini qanday uzasiz? Vaqt borida qalbingizni uyg'oting. Allohga hamd ayting. U sizni qiynagani yo'q, uyg'otyapti. Alloh oldidagi bu jismda qilgan xatolaringizni, ya'ni qarzlaringizni uzishni boshlang. Ota-onangizdan, mehribon, sabrli ayolingizdan kechirim so'rang. Oilaga qayting. Ular sizga do'st qabul qilishadi. Alloh kuchingiz yetishini bilgani uchun ham shu yukni sizga ravo ko'rdi. Harakatni boshlang, Alloh bilguvchi. Balki sinovlar sababi to'g'ri tushunilganda va xato yo'ldan qaytilganda o'zi shu sinovdan chiqish yo'lini berar. Suhbatimiz uzoq davom etdi. Bemorim ketdi. U bilan birga mening onalik mehrim, duolarim ketdi. Esimga kelib qolganda uning uchun sabr so'radim. Yaqinda bir quchoq gul ko'tarib o'sha bemorim eshikdan kirib keldi. Onajon, rahmat sizga, ishlarim zo'r, qayta tug'ildim. Siz endi jonimga, ha, qayta tug'ilgan jonimga onasiz. U shoshilib, o'z yutuqlar haqida to'lib toshib so'zlardi. Shu payt mahallamizda masjiddan azon ovozi eshitildi. Yigit so'zini tugatib, peshinga shoshildi. Yo Rob, qanchalar mehribon ustozsan, o'zing jazolaguvchi, hatto yo'ldan qaytarguvchi, o'zing gumrohdan mo'min qilguvchisan. Hamdlarim yolg'iz o'zingga bo'lsin.
Ahdga vafo. Zamondoshim, aziz o'quvchim. Hayotimdagi kashfiyotlarni siz bilan o'rtoqlashgim keladi. Qur'oni Karimning o'zbek tilidagi tafsirini o'qib topayotgan kashfiyotlarim qalbini boyitadi. Allohni tanitadi. Siz ham bu ulug' kalomni qo'lga oling. Hayot mazmuni va maqsadi nimada ekanligini anglab yetsangiz ajab emas. Yaqinda Qur'oni Karimni o'qirkanman, shunday oyatga ko'zim tushdi. Qasamki, biz insonni, ya'ni odam alayhissalomni loyning mag'zidan yaratdik. 23-chi Mu'minlar surasi 12-chi oyat. Eslang, Parvardigoringiz farishtalarga degan edi. Albatta, men loydan bir odam yaratguvchidirman. Bas, qachon uni rostlab, unga o'z ruhimdan puflab kirgizganimdan so'ng unga sajda qilgan hollaringizda yiqilinglar. 38-chi Sot surasi 71-72-chi oyatlar. Albatta, biz bu omonatni, ya'ni shariatni, islomiyadagi tot ibodatlarni osmonlarga, yerga va tog'larga ko'ndalang qilgan edik, ular buni ko'tarishdan bosh tortdilar va undan qo'rqdilar. Inson esa uni o'z zimmasiga oldi. Darhaqiqat, u o'ziga zulm qilguvchi va nodon edi. Ya'ni bu omonatning naqadar vazmin yuk ekanligini butun koinot bildi va uni ko'tarishga qurbi yetmasligini sezdi. Ammo inson o'zi bilmagan holda o'ta mushkul vazifani o'z zimmasiga oldi. 33-chi Ahzob surasi 72-chi oyat. Bu kashfiyot meni g'oyat hayajonga soldi. Demak, inson qalbida Allohning o'z ruhi bor ekanda. Ha, ichimizdagi ruh quyoshning ham, yerning ham, yulduzlarning emas. Alloh ruhining bir zarrasi ekanligini yaratgan bizga eslatyapti. Shu ruh bor ekan tirikmiz, yashayapmiz, his qilyapmiz, fikrlayapmiz. Yaratgan bizga erk berib, o'z ruhini ixtiyorimizga topshirdi. Biz Alloh ruhini nimalarga sarflayapmiz? Umrimning bir kunini taftish qilib dahshatga tushdim. Bir dunyo xafachilik, ginalar, noroziliklar, g'ibatlar, quloq tutishlar, qorin tashvishlari, tinimsiz nolishlar, odamlarga o'z qarichimda baho berishlar. Axir meni tiriltirib turgan ruh borligi tufayli shu amallarni qildim. Ruhim bo'lmasa o'lik edim-ku, to'g'rimi? Modomki ruh jonimning nur mag'zi ekan, bu nurlarni nelarga sarfladim? Xatolardan, gunohlardan saqlash, poklash o'rniga ruhimni ne ko'ylarga soldim. Ey Muhammad, darhaqiqat sizga bayat, qasamiyot qiladigan zotlar hech shak shubhasiz Allohga bayat qiladilar. Allohning qo'li ularning qo'llari ustida bo'lar. Endi kim o'z qasamiyodini buzsa, bas u faqat o'z yoniga buzur. Va kim Alloh bilan ahd paybon qilgan narsasiga vafo qilsa, u holda Alloh unga ulug' ajr mukofot ato erur deyiladi. 48-chi sura 10-chi oyatda. Axir men yaratgan egam bilan qilgan ahd paymonimni buzyapman. Jismimdagi ruhimni o'z egasiga pok qaytarish o'rniga uni xatolarga o'rayapman. Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad uning rasuli de har namozda tilim qaytargan kalimani dilim ruhim tasdiq eta olmayapti. Chunki ruhim nurini kechirim o'rniga xafa bo'lishga, sabr o'rniga nolishga, chiroyli so'zlar o'rniga zahr olut so'zlar aytishga, mehr o'rniga qahrlanishga sarflayapmanda. Dilim ruhim o'zga fikr tuyg'ular bilan bandligi sabab unda farz qilingan namozni ham faqat jismim o'qiyapti. 24 soatlik kun tunimda menga berilgan jon ruhni bor yo'g'i yarim soatinigina ajratgan yaratganga ajratib, tili boshqa, dili boshqalik bilan namoz o'qidim. Kun tunimning 23 soatini esa jismimga bag'ishladim. Ana sizga riyokorlik, ana sizga yolg'on ibodat. Bu qilmishim Alloh haqiga xiyonat emasmi? Sendan o'zga iloh yo'q deya tilim ming bor takrorlabdi-yu, ruhim dilim uchun o'zim iloh bo'lib qolibman. Ruhim o'z egasiga emas, menga xizmat qilmoqdaki. Men ruhim nurini nafsim qondirishiga, izzat talabligimga, o'zimni ayab o'zimga rahmim kelib, nolishlarimga sarflabman. Bu gumrohlik, johillik, ilmsizlik emasmi? Bir jismda ikki shohlik, bir yarim soatlik Alloh shohligi, ikkinchisi 23 soatlik mening o'z shohligim. Alloh yagona shoh emasmi? O'z jismim olamdagi ikkinchi shohlik menligimni mag'lub qilish vaqti kelmadimikin? Ha, Allohniki Allohga, yerniki yerga saf qilmoq zarur. Ruhim Allohnikimi, demak u doim Allohda bo'lmog'i, unga manzur amallarni bajarib xizmatini qilmog'i kerak. Jismim esa loydan yaralgan, yari u yerniki.
Shunday ekan jismim yerga, yer parchalari bo'lmiş odamlarga xizmat qilsin. Büyük adolat ana shunda qaror topadi. Hamda Allohning rangila ranginmiz 2-chi Baqara surasi 138-chi oyati haqiqati tasdiq bo'ladi. Jismimdagi Alloh ruhi ko'rinmas, kichik tuyulsa-da mendan ulug'roqdir. G'azablanmoqchi bo'lsam, ruhimdagi mehr meni yengadi. Kibr qilmoqchi bo'lsam, ruhimdagi kamtaranlik ustun keladi. Arazlamoqchi bo'lsam, ruhimdagi rahim shafqat yo'l qo'ymaydi. Modomki Allohning sifatlari uning rangi bo'lsa, odamda ham ana shu sifatlar, ranglar bor ekanda. Ha, yaratgan egangiz ulug', siz ham ulug' odam bo'ling. Egangiz Rahmon, siz ham rahimli bo'ling. Egangiz behojat, siz ham hojat talab emas, hojat baror bo'ling. Egangiz Razzoq, rizq beruvchi, siz ham qo'ldan kelgancha ne'mat ulashuvchi bo'ling. Allohingiz kabi go'zal so'zlar bilan so'zlashing. O'zgalarning sizga qilgan yomonliklarini kechirib yuboravering. Xatolarni pesh qilibgina saqlamang. Aziz zamondoshim, kashfiyotlarimga baho berishga oshiqmang. Sizni aslo Allohga shirik bo'lishga da'vat qilayotganim yo'q. Aksincha, modomki sizda yaratganning mulki, ruhi bor ekan, shu ruhning egasi kabi pok saqlang deyman. Ruh Allohniki emas, sifat ham Allohniki bo'lsin. Ruh sizga emas, siz ruhga qul bo'lib Allohning sifatlari bilan yashang deyman. Kashf etganim, bilimni bir chizgiga solib, tez-tez ko'zga tushadigan joyga ilib qo'ydim. Mana o'sha bilim. Menligimiz chap qo'l amollari. Kelishmaslik, g'azab, alam, nolish, xafa bo'lish, o'ksinish, isyon, shafqatsizlik, qo'rquv, tushkunlik, tana yerniki, u iblis yo'lining yakuni qabrga kiradi. O'ng qo'l amollari. Kelishuv, sokinlik, rozilik, sabr, kechirish, shukr, itoat, rahim, tavakkal, muslimlik. Ruh Allohniki. U Alloh rizoligi yo'lining yakuni jannatga qaytadi. Har nafasda bu kashfiyotimga qarayman. Yana hayot tashvishlariga o'ralashib, jonim, ruhim o'zimga, nafsimga xizmat qilib qo'yib, qabrda qolmasin deymanda. Hazrati inson. Hozir qalbimda g'urur va shodlik hukmron. Chunki ruhim egasining buyurganlarini ado etish, qo'lim esa zaminiy vazifalarni bajarish bilan band. Mana shuning o'zi uyg'onish, qayta tirilish emasmi? O'zini menga tanitgan egamga shukr. Hokimlarni so'kmang. Dilshodning kasbi o'qituvchi, oqila, xushro'y ayoli, ikki farzandi, tor bo'lsa-da yangi imoratli hovlisi bor. Keyingi paytlarda Dilshod hayotdan ko'p noliydigan, darslarni ham xoja kursinga o'tadigan bo'lib qoldi. U turmushdagi qiyinchiliklardangina ko'rar, har kimni ayblardi. Alal oqibat hayot sinovlari og'irlashib, kun kechirish qiyinlashayotganligi uchun bosh aybdor hokim degan qarorga keldi. Bu shaharda Dilshod degan o'qituvchi borligini hatto bilmaydigan, beparvo noshud hokimni har kuni so'kadigan odat chiqardi. Maoshini vaqtida berishmasa ham hokim aybdor, narx-navo ko'tarilsa ham hokim aybdor, ko'chalardagi axlatni vaqtida olib ketishmasa ham hokim aybdor, tuflisi nobob chiqsa ham, ichimlik suvi kelmay qolsa ham, Dilshodning so'kinishlaridan ayoli, bolalari ham bezillab qolishdi. Axir hokimga atalgan haqoratlarni ular eshitishga mahkum. Dadalarning jazavasi qo'zishi ularning sabr kosasini to'ldirib yuborardi. Jon adasi, asabingizni asrang. Kun kechirish qiyin bo'lsa, birgina hokim aybdor emas-ku. Kim nimaga loyiq bo'lsa, shuni ko'radi. Bolalarni yonda ha deb so'kinavermang. Erini bosmoqchi bo'ladi bechora ayol. Sen nima uchun hokimning yonini olasan? O'chir ovozingni. Til meniki, xohlaganimcha so'kaman. Eplasa hokimlik qilsin. Besh battar g'azabga minardi Dilshod. Ayolning kuyungancha ham bor. Axir bolalari, ko'zining oq qoralari otadan nolish, so'kishni, birovlarni haqorat qilishni o'rganishayotgan edida. Bolalar kattalarning nasihatlarini emas, qilayotgan ishlarini bir zumda yuqtirib olishlari ayon. Dilshod esa bu haqiqatni tushunishni istamas edi. Oila boshining nolishi va so'kinishlari odatga aylanib, bolalar xulqiga ham singib borardi. Bir kuni Dilshod ertangi darsga tayyorgarlik ko'rar. Yuragi esa har doimgidek g'azabga, norozilikka to'la edi. Nogahon bosh aylanib ko'zi xiralashdi-yu, qarshisida oq libosli salla o'ragan nuroniy otaxon paydo bo'ldi. Dilshod tushunmaganmi deya ko'zlarini ishqab, o'zini chimchilab ko'rdi. Unga aqli xushlol Dilshodni otaxonni o'zi tinchlantirdi. Qo'rqma bolam, senga ziyon yetkazmayman.
Aksincha ziyondan, gunohdan ogoh etish uchun keldim. Bobong bo'laman, bolam. Otaxonning tovushi shunchalar mehrli ediki, beixtiyor Dilshodning ko'ngli yumshab, ko'zlari namlandi. Hayot sinovlardan charchagan ko'rinasan. Ha, bosh irg'adi Dilshod. Sinovlar har bir odamning kuchiga, toqatiga yarasha berilishin bilmaysanmi? Hayotdan nolib, isyon qilgandan ko'ra shukr afzal emasmi, bolam? To'g'ri, nolasang ham, shukr qilsang ham senga berilgan hayot sinovlari yengillashib, yo og'irlashib qolmaydi. Balki o'zing o'zgarasan. Aytgancha, nazaringda kun kechirishingni qiyinlashtirayotgan amaldorlarni so'kkaning bilan ular o'zgarib, hayoting yengillashib qoladimi? Yo'q. Ha, hayot yengillashib qolmaydi. Balki diling g'azabga to'lishini, tiling yomon so'zlar aytishini o'rganadi. Har kuni haqorat eshitayotgan yaqinlaringning qalbiga ham g'ashlik alam to'ladi. Eng yomoni, bolalarga ham to'kong'ichlikni o'rgatasan. Nolish o'rniga turmushda boriga rozi bo'lib, shukr qilolsang, qalbing yumshab sabrga to'ladi. Ana shunda yaratgan egangning g'ibat qilma, odamlarga baho berma, zamondan norizo bo'lma, sabrli bo'l degan amrlarni bajarasan. Ahli oilangni g'ibat, haqorat eshitishdan saqlaysan. Dilshodjon bolam, Allohning hokimlariga itoat qiling degan amrini bajarmayotganing eng katta xatodir. Qur'oni Karimni o'zbekchasini olib, 61-betini och. Niso surasi 59-oyatini o'qi. Dilshod otaxonning aytganini qilib, muqaddas kitobni ochdi. Ey mu'minlar, Allohga itoat qilingiz va payg'ambarlarga hamda o'zlaringizdan bo'lgan, ya'ni musulmon hokimlarga bo'ysuningiz. Bordi-yu biror narsa haqida talashib qolsangiz, agar haqiqatan Allohga va oxirat kuniga ishonsangiz, u narsani Allohga va payg'ambarlarga qaytaringiz. Mana shu yaxshiroq va chiroyliroq yechimdir. Mana, angladingmi? Hokim o'z vazifasini qanday bajarayotgan bo'lsa, o'zi javobini beradi. Allohdan qo'rqqan kuni o'zgarib ham qolar, ammo bundan senga ne naf? Hokim o'zgargani bilan hayoting yaxshilanib qolmaydi. Har kimdan nuqson, kamchilik axtarib topib nolishni o'rgangan nafsing o'z nazdidagi yangi yaxshi hokimdan ham ayb qidira boshlaydi. Bolajonim, hokimdan nolib, isyonkor bo'lgandan ko'ra Yaratgan egangga itoat qil, o'zingni o'yla, jumbishga kelgan nafs nog'orasiga o'ynamasdan uni shukrga o'rgatgin. Sizlarga shunday hokimni ravo ko'rgan Alloh amrini taftish qilmay, unga itoatda bo'lmoq zarur. Parvardigor amriga qarshi isyoningni ko'rib, men dahshatga tushib ketyapman. Alloh bilguvchi, unga ishonginda o'zi tanlagan hokimni qabul qil. Axir yaratganning izni irodasisiz hech bir ish bo'lmas. Balki Alloh sening fikrincha noloyi hokimni berib qo'yib, har biringizni sinayotgandir, sabrga o'rgatayotgandir. Kalomda yozib qo'yibdi. Magar baloli kunlarda sabr qilib, safoli kunlarda yaxshi amallar qiladigan zotlar borki, ana o'shalar uchun mag'firat va katta ajr mukofot bo'lar. 11-Hud surasi 11-oyat. Har bir jon o'limni totib ko'rguvchidir. Biz sizlarni sabr toqatlaringizni sinash uchun yomonlik bilan ham, shukr qilishingizni bilish uchun ham, yaxshilik bilan ham aldab imtihon qilurmiz. Keyin faqat bizgagina qaytarilur sizlar. 21-Anbiyo surasi 35-oyat. O'zgalardan ayb qidirguncha o'zingga baho ber. Hayotingni chiroyli, musulmon ayoling Ro'yish farzandlaring, rizq beruvchi kasbing bor qodir Alloh seni bandalaringni tarbiyatchisi etib saylab, o'qituvchilik kasbini berdi. O'quvchilaringga odamiylikni, mo'minlikni, mehr ulashmoqni o'rgatmoq uchun avvalo o'zing ibrat bo'l. Isming ma'nosi haqida o'ylab ko'rganmisan? Dilshod, Alloh ravo ko'rgan bu isming vazifang. Bolam, dillarga shodlik ulashib yashamog'ing shart. Har nafasda o'zingni tashtish qilib yashashga odatlan. Zimmamga yuklatilgan vazifalarni qanday bajaryapman deya o'zingni o'zing so'roqqa tut. Hozirgi xulqu atvoring farzandlaringga ham yuqib, kofir, isyonkor, noshukr bo'lib qolmasinlar. Hokimning himoyasi deb ayolingga noto'g'ri ayblab yopishtirma. Undan kechirim so'ra. Axir u sen uchun, farzandlaring tarbiyasi uchun jon kuydiryapti. Hayotim xatolardan iborat ekan-da, otaxon. Ammo namozni kanda qilganim yo'q. Alloh mag'firatli kechiruvchi, dedi istirobga tushib Dilshod. Xatolaringni anglab pushaymon qilmoqdasan. Ammo shuni unutmaginki, mu'minning shukri joy namozdagina emas, balki sabr va kelishuv bilan qilayotgan amallarida yoziladigan qalbida bo'ladi.
Sabr qilish hammaning ham qo'ldan kelavermaydi. Bu oson ish bo'lganda edi. Alloh bandalarga sabrli bo'lishni vazifa qilib buyurmas edi. Sabr qilishday og'ir vazifani to'g'ri bajar. Odamlarni haqorat qilib gunohkor bo'lgandan ko'ra hayot sinovlarga bardosh berish yo'llarini izla. Otaxon gapini tugatdi-da g'oyib bo'ldi. Dilshodning aqli bu suhbatdan lol, ammo dili ravshan edi. U yaratgan egasi sari olib boruvchi ikki yo'l mohiyatini teranroq angladi. Parvardigor olam hayotni ulug' hikmati asosida yaratganligini, har bir bandagoh oddiy fuqaromi, hokimmi, bu hayotda chiroyli ishlar qilib yashab o'tish kerakligini dildan tasdiq etdi. Nolish, norozilikka to'la kechagi kunini unutib, bugungi kun bilan yashashga ahd qildi. Shukri, go'zal so'zlari, chiroyli xulqi odobi bilan bugunni bezashga qodir. Dillarga shodlik ulash fursatiday ulug' vazifasi bor. Dilshod tongni orziqib kutarkan o'quvchilarning simolari, ismlari xayoldan birma-bir o'tdi. Murodjon o'zgalarga murod umid bag'ishlaydi. Karimjon ruhan kuchli, sabrli. Rustamjon odamlarga madadkor. Ranoxon chiroyi odobi bilan ko'ngillarga go'zallik hadya etadi. Ahmadjon katta kichikni hurmat qilib, Allohga hamd aytib yashaydi. Abduvohid, Sanobar, Sodiqjon endi u o'quvchilarga shukrli, sabrli odam bo'lish saboqlarini o'rgatadi. Ha, bu kecha noshukur, badjahl tili zahar Dilshod o'lib, sabrli, mehrli, itoatli Dilshodjon qayta tug'ildi. Tongda ko'tarinki ruh bilan uyg'onib, avvalo ayoldan uzr so'radi, farzandlarini quchib o'pdi. O'g'li Farhodjonning ismiga bitilgan vazifalarni tushuntirdi. Qizalog'i Shohsanamni esa, qizalog'im sen o'zi, so'zi, odobi go'zal sanamlar, malikalar singari ulg'ayishing kerak deya erkaladi. Erining qo'polliklari, nolishlardan zada ayolning ko'ngli yumshab, ko'zlariga yosh to'ldi. Bolalar esa uni mahkam achomlab oldilar. Assalomu alaykum deya uni kutib olgan o'quvchilari ham qarshilarida samimiy, mehribon qalblar tarbiyasini ko'rib hayratda edilar. Qiyomatdagi qayta tirilish shu bo'lsa kerak. Yomonlik oshyoni bilgan nafs isyonkor banda o'ldi va qalbiga ezgulik nur o'rnashgan jon uyg'ondi, ya'ni qayta tirildi. Allohning karomatlari behisob. O'lim bermay turib qayta tiriltirganiga shukr. Jism atalmish qabrdan ozod bo'lgan mu'min jon dilga tasanno deymiz-da, maqolaga nuqta qo'yamiz. Zero bu ulug' hayotda uning egasi Allohdan o'zga qarnining yakuni bor. 2004-yil